Xohlang bo'g'oz oling, xohlang yosh g'unojin. Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari va Oybek Mahmudov kanali kuzatuvchi a'zolari. Hafta kuniga seshanba, 2026-yilning 16-iyun kuni. Buxoro viloyati G'ijduvon tumani Qarshixonaga biz. Shahzodbek akani mini fermalaridan yangi partiya mollarni ko'rsatib o'tamiz. Videomizni o'tkazmay ko'ring, to'liq ma'lumotini joylashtiramiz, akalar. Xohlang yosh g'unojlar, xohlang bu yoqda bo'g'ozlar, hammasini ma'lumotini berib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oybek aka, sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamaysiz? Assalomu alaykum, muxlislar, qadrli obunachilar, ana musofirga yurgan aka uka, hoji ona, hoji dadalar, hammalari alangalik salom aytamiz. Ana hamkasblarga hammani ishlariga omad bersin. Yangi partiya mollarimiz keldi. 4 dona bo'zimiz bor, 5 ta qisirg'unojinimiz bor. Soni kamroq, sifati zo'rlar. Shuna. Yana aksiya narxlardan. To'xtamaydi aksiya. 7 sog'liga uchun garantiya beramiz. Dostavka xizmati Buxoro, Bilov, Navoiyni qo'yib beramiz. Navoiygacha tekin. Boshqa viloyatdan ham telefon qilaversinlar, kelishlarni holatda qilib beramiz. Boshladik bo'lmasa, aka, birma-bir yetaklab ma'lumotlarni beraveramiz. Xo'sh, akalar, boshladik bo'lmasa birinchilardan. Bo'ylari 1 metr 5 santimetr, akalar. Mana umumiy ko'rinishlari. Kunda shoxchasi bor aka, qimillab o'tiribdi aka. 04 ga 95 quloq raqamlari. Bo'ylarni aytib o'tdik. Idishlarni ko'rsating, Mashhur aka. Mana ko'zlari, mana Mol qilib olaman deydigan akalar kelinchalar, aka. Demak, bu yog'iga idishlariga e'tibor qiladi. Aka, hozirdan aka bir Oq ko'za yelin ilinchasi bor. Xo'p, Shahzodbek, gapiring. Aka, buni 4 oylik, 5 oylik buzoqcha aka, yosh narsa. 0495. Yosh narsa aka, birinchisi uchun hay tortishmaymiz aka. 13,5, 13 kerak yo'q, akajon. 12 million so'm ketdi, akajon. 12 million so'm, aka. 12 million so'm. 12 million so'm, akalar. Xo'p, olaman Chorlik deydiganlar ko'stira. bemalol aloqaga chiqasizlar. Aka, Hech kim o'z aloqaga chiqib. Ular narsachi, aka. 3 oylik, 4 oylik atrofiga, aka. Yosh o'g'il. Sardorbek xizmatkalar. Keyingisiga o'tamiz. Xizmatga tachka shera. Shera, shuna. Xo'sh, akalar, keyingisi. Shu yerdan qo'rin ko'stiragi gibrid, aka. Umumiy ko'rinishlari, bo'ylari 1 metr 12 santimetr. 1 metr 10 santimetr pesiga yetadi, aka. Orqa tomondan ko'rinishlari, usul bichimlar. Idishlarni Mana yellar ko'rsating. Oq yelim, qora soska. Qarab, yerin soladi. Именно o'shanaqa variant. Orqa tomondan Kindiklik mol, aka. Ismlari 74 ga 98 quloq raqamlari. Gapiring. Kindikcha. Aka, bu ham shu 9 oylik bo'lib qolgan, aka. Aka, buni bitta narsa aytamiz, aka, agar tortishmaymiz desangiz, aka. Aka, endi 16, 17 lar yo'q narsa, aka. Bitta narx aytaman, aka. 14,5 million so'm ketdi, aka. Shu tortishib turamiz desangiz, aka. Yo'q, tortishmaymiz. Shu 14,5 million so'm hozir o'yladi, aka. O'sha iladimi? Ha, hozir o'yladi. Yarimtaliga olib tashlasak Ya, endi yarimtaligini olib tashlab bermaydi, akajon, to'g'risi. qo'ysak iladimi? Yo'q, aka. Shu 14,5 hozir o'yladi, aka. To'g'risi. Mol akalar 100% arziydi. Lekin 14,5 yarim million. o'shani O'lib bitta narsa aytaman. Ha, boshla. Kerak emasdan tortishmayman. Ha? Tortishmayman deydi. O'sha xayriga 500 ming so'mni o'tib yuborib bilasiz. Yo, aka. Mard turib. Endi aka, men sizga bitta 15,5 qo'ysak ham bo'ladi shu narsani, lekin Siz meni tushunmadingiz, ukam. Bitta narsani eshiting. Men bo'lib tushundim. Hozir siz 15,5 qo'yaman desangiz ham men bar tortishmayman. Shuna aka. Mol chiqqandan o'sha miya bichi bo'ladi molni. To'g'ri, aka. Bitta narsa aytaman. O'sha xayriga 500 ming so'm. Yo, aka, xayrini yo'lay qilib beraman, lekin o'tib bermaydi 500 O'sha ming, aka. yo'liga deganingiz 500 ming. Yo'q, aka, 500 ming o'tib bermaydi, aka. To'g'risi, bir nima o'tib beraman xayriga, akajon. Aloqa 14,5 million so'm, akalar, xayriga o'tib beriladi. Keyingisiga o'tamiz. Qirg'iz. Ko'z akalar, keyingisi. Mana aka. Svetni originaldan kutgan akalarimiz uchun mana bu qirg'iz svetni original. Oq tumshuq. Turlarga e'tibor qilsa, orqa tomondan ko'rinishlari. Idishlarni qarang, Mahsul aka nima deyapti, aka, ketdi, qarang, ketdi, aka. Oq tumshuq, shapaloq quloq, oppoq quloq, aka. Mana turlarga e'tibor. 26 quloq raqam moli bu 1 metr 10 santimetr. 26 ga 06. Aka, bunimiz ham bo'ylari shu 1 metr 10 santimetr. 9 oy 10 oylik bo'lib qolgan, aka, bu ham. Xo'sh, xo'sh. Aka, narxi kelsak, aka, 20 million so'm, aka. Стойка ga qarang, стойка ni. Aka, ega 25 degan, men 20 million so'm aytaman, aka. 20 million so'm. 20 million so'm, aka. Hozir jicha o'tkazib aytsangiz yaxshi bo'ladi. 1 million so'm ketdi, akajon. Yaxshiroq o'tsangiz bo'ladi. Aka, o'zi chiroyli bo'lyapti, akajon. Oyga qancha berasan buni? 16 million keladigan joy bu. Ha? 16 million. Pastroq so'radi, o'zini Yo'q, Jupiga beramiz. pastroq so'radi. Pastdan-ki. Bo'ldi, 1 million so'm aytib beraman yana. Yo'q, Jupiga berasiz endi. Baxshul aka, bitta narsa aytaman, aka. Aka, men qayerlargadir shu narsa 17, 18 bo'lyapti, aka. Faqat aytaman, aka, Shahzodbekdan chiqadi bundan ichida aksiyalar, aka. Xo'sh. Aka, 1 million so'm musofir uchun aytib beraman. 18 million so'm dedim, 17 million so'm bo'lyapti, aka. 1 million so'm hoji, hoji dadalar borlar. Aka, yana ketdi 500 ming so'm muxlislarimiz. Aka, 500 yarashmaydi, 1 million so'm ketdi. 15 million so'm, aka, ulgurgan o'sim mol, akajon. Olsinlar, baraka topsinlar, akajon. 15 million so'm, aka. 15 million so'm aka. Ishqiboz aloqaga chiqaverasizlar. 15 million. Aka, ulgurgan oson aka. Sarab qo'yamiz. Agar mol sizga qimmatli qilsa, boshqa joyga ketib. Shuni. Ishqiboz aloqaga chiqaverasizlar aka, 100%. Aka, yuztaligi go'zalida aka, buni qarang aka, turishni qarang. Aka, ketini qarang molni. Chiroyli narsa aka. Keyingilarga o'tamiz. Ko'z akalar, keyingilardan davom etamiz. Umumiy ko'rinishlarga e'tibor qilasizlar. Aka, idishni qarang. Nart akalar, mana unaqa bosh barmog'i bor-ku. Orqa tomondan ko'rinishlari e'tibordan zo'r, keyinligi yelinlatlari. Oq yelin, oq soska aka. 26 ga 03 quloq raqamlari mana bosh o'chimlar. Mol bo'yi 1 metr 13 Mana turuvlar. Bo'ylari 1 1 metr 13 santimetr akalar. 26.03. 26.03 quloq raqam. Kindikligi bor. Aka, bu ham shu 10 oylik buzoqcha aka, bu ham. Shu 10 oylik, 11 oylik bo'lib qolgan aka, shu buqaga tayyor bo'lgan bu. Xo'sh. Aka, buni ham bitta narsani aytaman aka. Bu yerda 20 ha yo'q aka, 19 million so'm aka. Sardor. Nima bo'lyapti bunga? Yebi mana. Savol tug'iladi. Nima uchun ikkita bir xil molni hozir olib chiqyapmiz? Ya aka, ya. Ha aka, gapirmadim aka. Puli ikki xil bo'lyapti. Aka, idishlarni oling buni, aka, qarang buni. Hozirgina idish pastdan gapirmayman biroz. Yo, aka, yo, u ham aka zo'r narsa. Yana nima kerak? Endi aka, hammasi o'zi loyiq aka, mana qarang. Molni zoti bilan farq qiladi. Shuni akajon. Narsa aytaman, qirg'iz svetdan. Zotga aka, u kuchlik akajon. Yashang. U kuchlik aka bilaman. Endi bu gibrid aka, u kuchlik narsalar u zotga aka. Yo, aka. Aka, o'sha narsalar navbatga ko'ra 17, 16,5 qo'ysak bo'ladi. Aka, menga kerak yo'q unday narsa. Bilasiz, tez kerak. Siz uni arzon qo'ydingiz, buni qimmat qo'ymoqchisiz. Yo, endi aka, urinish bu-da, baxshil aka. Yengil qilib qo'yib beravering, jonim. Bo'ldi 17 million so'm akajon. Bo'ldi 16,5 million so'm aka. Yo, undan bas o'tib bo'lmaydi akajon. Bir narsa aytaymi? Jupiga yo'ri bilan. Yo, aka, non chiqmaydi aka. Men hozir 15 desam molni berasiz. Yo, aka. Bitta narsa, O'zi bilaman men 15 ga. Baxshil aka, bu narsani 15 ga bermaydi aka. Ha. Siz hozir aytdingizmi, nima dedingiz? Shahzodbekdan chiqadi akajon, bunaqa aksiyalar. Chiqarib bilmaydi dedi. Shuni akajon. Saqlama. Baxshil aka. Bitta narsani eshiting. Aka. Hozir bu gapni erkak kishiga gap hammasi gap Shuni. aniq nimasi bilan bo'lish, fakt bilan bo'lish. To'g'ri akajon. Siz aytdingizku, Shahzodbekdan chiqadi, boshqadan chiqmaydi bunaqa narxlar. To'g'ri, aka. Shahzodbekdan chiqsin 15 million so'mga, boshqa joydan topilmasin. Aka, 15 ga aka. Ey, baxshil aka. Baraka deb. Akajon, 16,5 bo'laversa. Yo'q, berolmayman. Aka, non chiqmaydi lekin 15 Bermayman ga. 16 million so'm man molni. Ya, yarim aytaman-ku, 16,5 uni. Unda bitta narsa aytaman. Tan olingan bo'lsa, boshqa joydan ham shunaqa. Yo, aka, bitta narsa. Shahzodbekka emas, boshqa joydan ham Akajon, shunaqa chiqadi. Mol idealik Chiqadi deb aka. ayting, chiqadi boshqa joyga deb ayting, ketaversin. Baxshil aka, hamma joy yonib ketadi-ki aka. Beraversangiz. Yo, aka, 15 ga lekin hisob chiqmaydi. Tan oling ha unda. Aka, bitta narsa aytaman. Aka, aytgan pulga beravering. Baxshil aka, non chiqmaydi 15 aka. million so'm beraman. Aka, bitta narsa, aka, ekanini bo'lsa beraman 15 dan, lekin ochiq gap aka, 15,5 bo'lsa o'zini nima qilamiz aka? Aka, do'stlar aka. Ana joyga keldi aka. Agar eka bir joyga bo'lsa akajon, 15 milliondan ketdi gap yo'q. Shved bilan shved o'zi 14,5 qo'yib yubordik. Yo'q, 14,5 qo'yib. 15, yo'q, aka, 15 million, yo. 15 qo'ydik. Ha. 15 qo'yganmiz. Oybekjon 16 million dedilar, 1 million aytib keldim akajon. Ha, bo'ldi 15 million. 15 million so'm, bu ham 15 million ketdi. Agar adlini bo'lsa akajon, 15,5 aka. Torting bor. Alohida 15,5 million so'm akalar. Ishqiboz aloqaga chiqaverasizlar, keyingisiga ketamiz akalar. Ko'z akalar, keyingi molimizdan ketdik. Eston. Qoradagi ishqiboz akalarimiz mana bu zavodga to'pol aka 100% toza. 26 ga 14 kilo Umumiy ko'rinishlar, turuvlarga e'tibor qilasizlar akalar mana. Xo'sh, mol bir tuqqan. Bitta tuqqan aka. Bir tuqqan. Bir tug'gan. Aka, uzunligini qarang buni aka. Tuqqan ikkiga necha oylik? Aka. Bitta narsa, man qisirga beraylik aka shu narsani, lekin yelindan shira kelyapti aka hozir ham. Aka, buni ma'lumotini ham berib o'taylik aka, 20 litr sut bergan ekan aka. 17 ta, 18 ta, 20 tagacha sut berar ekanda egasi aka. Ichiga buqa yurgan ekan aka. 2 oy bo'lgan ekan qo'shganiga aka, mandan qisirga osildi akajon. Ana qisirga osildi. Ey Sardor, ey. Necha pul? Qochib ketaman deb o'yladi hozir. Bir o'zida qilyapti-ki o'sha uchunda. Aka, Necha pul? mana berayliklar, hay Sardor bermasa, azob bermasin. Aka, bitta narsa aytamiz akajon. Aka, ega 35 degan, man 25 aytaman aka. Yashang. 1.27 buyi. 25 akajon. Ketdi 1 million so'm aka. Yana qaysi? 1.23 million so'm akajon. Oybek necha pul berasan hozir? 20 dan pastga bormi? Ya endi 20 dan. Chuqur so'ra. 20 dan pastga bu narsani Shahzodbekdan aksiya narxlarda bugun aksiya qilib yuboramiz. Bu narsa shu aytaman, shu har galda ana shu boshqa videolarni ko'rsinlar, solishtirib, ha Shahzodbekdan chiqadi bu narsalar aksiyalar. Bitta narsa, ana shu molni ulgurgan bo'lsa, shuni narx qo'yib beraman o'zi. Molni 25 million qo'ysam bo'ladi baxshilarga. Xo'p. 24 25 qo'ysam ketadi shu narsa, bilasizlar aka, o'zingiz ham eshitsanlar aka. Deb 100 ga 100 aka, tozasida aka, gibrid emas. Qarang aka, bitta tuqqanligini g'unojini tamom aka. Holi yosh narsada aka. Hozirgi yilni katta bo'lmasa molni g'unojini hisobi. Shuni akajon, shuni. Bu bilinmaydi hamda chunki yo'q. Aka bitta narsa aytaman, agar to'g'ri tushunamiz desangiz aka. Qancha? Aka 23, 24, 22 kerak yo'q akajon. 20 ham kerakmi? Yo'q aka, Instagramga aka 21,5 qo'ydik buni. Ana. Ey. Ot, bu ot. Qancha pul? Aka 20 million so'm ketdi akajon. Olsinlar baraka topsinlar akajon. Torting. Aka qidirib ko'rsinlar boshqa joydan aka. Bitta narsa 20 million so'm ulgurgan bo'lsin aka bu narsa. 20 million so'm aka, ishqiboz aloqaga chiqsin. Aka buni qarang aka, Turlarga turlarga qarang. Yo'q, ko'rganim yo'q akajon. Ko'rganim yo'q akajon. Shishasini oching, bitta ko'raylik. Bir tug'gan Mana baxshilar aka. Aha, 6 ta. Ketdi akalar mana. Keyingisiga o'tamiz. 6 kurak. Aka qarang buni turishini qarang Keyingisiga aka, o'tamiz turishi aka. burnini yo'q o'zi. Stoykasini o'zi bitta emas. Saqlaylik. Ko'rish akalar keyingisi. Mallashuv ishqibozlar uchun akalar Mallashuv. Bosh uchunlari 26 15 raqamlar. Mana umumiy ko'rinishlar. Orqa tomondan ko'rinishlari e'tibordan zo'r yelinlar aka. Oq yelin oq soska aka. Bo'g'oz bu. Baxshilar aka 5 oylik bo'g'iz bilmay yoshlik qilganlar bu kishi aka. Endi zagonga yurgan aka. 5 oylik bo'g'oz. 5 oylik bo'g'iz akajon. Hop, puli nechi pul? 5 oydan o'tgan ham aka. Mol mana qo'lga tegib o'tiribdi bolasi aka. Mana tarbiyalanib qarang aka. Tarif qilmaydi aka, kindiklik narsa. Aka, bitta narsa aka. Shuni qo'ying tortishmaylik, bitta qisir g'unojini pulga qo'yib beraman akajon. Bizga qisir g'unoji chiqdi, boshiga chiqdi, 14, 10, 10 qanchaga chiqdi? 12 million. Qisir g'unoji dedi. Kattalari aka, bu o'z bu akajon. Aka, bitta narsa. Tortishmayman, bitta yengil narx qo'yib yuboring. 16,5 qo'yamiz aka. 5 oylik dedingizmi? 5 oylik akajon. Qancha qo'shdi? 500 ming so'm ketdi akajon. 500 ming so'm ketdi. 16 million so'm. Ey aka, musofirlar akalarimiz bu aka yurakka ular. 500 ming so'm yana aytib beraman aka. 15,5 million so'm ketdi akajon. Baraka topsinlar. 15,5. 15,5 million so'm aka. Aka ulgurgan bo'lsin buni ham aka. 15,5 million so'm akalar. Ishqiboz aloqaga chiqaversa 5 oylik bo'lgan. Ko'rish akalar keyingi moldan ketdik. Mana. Umumiy ko'rinishlari bo'ylari 1 metr 15 santimetr. 26 11 quloq raqamlari mana turuvlar. Bizning Qizilcho'l Messi parola. O'zi o'rta miyona mol hisoblanadi. Orqa tomondan ko'rinishlar. Yelinlari oq yelin oq. Aka bu ham 5 oydan o'tgan bu o'zi 5 oylikka garantiya beramiz videolar esa bu tashlab beraman aka. Uzay qilganman aka. Ha, uzayni videolari bor. Uzay qilib bo'lganman. Qochganini bilmaysiz. Yo'q akajon, endi shu ham shu Toshkentdan kelgan aka. Endi shu o'zimizda tug'ilib o'sgan nimasi aka. Aka, bu narxini akajon 19 million so'm aka. Kamini yondiring. Endi kamini aka 500 ming so'm o'tib beraman aka. Jupiga yuborsin. Qaysi bu? Hozirgi Ya uni bilmasa kerak aka, ishonay. aksiya. Ha aka. Jipiga yuboravering. Ya, baxshul aka. Yonib Jupiga ketsin. yo'l bilmaydi akajon buni. Hop, nechi pul unda? 18,5 aka. Qo'ysangiz shunaqa pullarni yengil-yengil qo'yib beravering. Aka 18 million so'm qo'yib beramiz akajon. Tamam ha? 18 million so'm. Yo'q, yo'q. Ya endi baxshul aka, ha endi bitta narsa bo'lay, qarab. Böyle man so'rayveraman, siz aytaverasiz. Yo'q. Musofir aqlni Ya aka musofir haqqini o'tib berim kanalımdan akajon. Aygan tagidan. Bu bitta mol degan emas u. Ya aka. Hammasiga bitta 20 ta mol chiqarsa bitta musofir aqlni o'tib Baxshul aka. Emas, har bitta mol. Aytaman eshiting. Musofir haqqini o'tasiz. Hojdodalar o'zi hojonalar uchun o'tasiz. Muxlislaringiz uchun o'tasiz. Otangga rahmat deganlar uchun o'tasiz, yetimlar uchun o'tasiz. 5 tasi uchun berasiz. Nech puldan? 2,5 million so'm ketadi. Baxshul aka, ko'p kam so'rayverasiz akajon. 2,5 million so'm qaysi qancha? O'zi 15,5 million aka. Yo'q, aka. O'yla yengil qilib bering. Aka, 16 16 yarimlarga ham zarar qilaman aka bu Bir narsani. nima desangiz-chi, jon uka. Aka, bitta narsa aka, 18 million qo'ymoqchi edim. Böyle bunday narsa 500 ming so'm aytib beraman. 17,5 million so'm aka. Endi aka, bundan boshqa bitta gap o'tib bermaydi aka. Endi shu mo'la qarab man ham chiroyli qilib aytdim akajon. Qarang. Bo'ldi, qolgan uchun o'tirma. O'tirma. Ey aka, Like bosgan obunachilar otangga rahmat deganlar uchun o'tib bering. Ey aka, bitta narsa 7 million so'm qoladi, beraversangiz molni. Aka, bunday narsa 17 ta ilmay qoladi aka joyiga aka. 16,5 dan ziyodroq pul berganman, lekin salkam 17 ga hozir доставка sini aka qilib bersam, navbatga zarar bo'lib qoladi aka. 17,5 bo'laversin akajon. Yo'qmi 7 ga? 17 ta non chiqadi aka, доставка qilib bersam shu Buxoroni o'ziga ham baxshilar. Mani gapimni eshiting ha akajon. Aka, o'zi mana shu Buxoroni o'ziga ham доставка qilib bersam, navbatga non chiqmay qoladi aka. Bitta narsa shu 17,5 bo'laversin akajon. Jon uka, beravering 7 ga. Aka, shu qo'lingizni olib kelayotadi, shu qaytarib olyapsiz, baraka toping aka. 7 million so'm. 17 million so'm. Aloqaga chiqasizlar. 5 oylik bo'g'oz aka. Keyingisiga o'tamiz. Bu shekilli keyingi molimizdan ketdik. Bo'ylari 1 metr 22 santimetr chiqibdi ekan. 1 metr 20 santimetr plyusga ketadi. Molni go'zalini. 26 ga 45. Kelishlar ha aka, bo'yiz aka. 26. 7 oylik akajon, 6 oylikka garantiya beramiz. Lo'playdi molasi qo'liga Ebi aka, qo'yli, yelinni qarang aka, kindiklik variant aka. Yelin nomatkorga semizlikniki ham bo'ladi-da. Akajon, Hozir so'rayotganim qo'lga keladimi deb. Men qo'lga tegadi aka. Demadim. Qo'lga tegadi akajon. Qo'lga tegadi. Ha. O'sha 26 ga Tarbiyalar ham bo'lgan aka. 46 mi? 45 ekan. Men devorlar orqasida o'zim ko'raman ba'zida. Aka, idishlarni qarang aka. Korpus kengligi e'tibor qiling, ana bu yelin xaltaydi. 7 oylik, 6 oylik Keyingi. Aka, 6 oylikka garantiya beramiz aka. Aka, narxi qancha bu go'zal deydiki, 25 million so'm akajon. 25 25 million so'm. Kamina-chi puli? Kam akajon, 1 million so'm ketdi aka. 24 million so'm. Yo'q, Ya, baxshil aka. 20 ga chiqmaymiz bu. Ya, aybi baxshil aka. Sizlatib qulatamiz 20. Ya, aka, aybi 20 da. Akajon, 24. Ozgina yengillatsak. Simonlar. Bo'ldi, 23 million so'm akajon. Baxshil aka, ya bu Aytdim-ku 20 ni qulatamiz. Ya, aka, 20 u hisob chiqmaydimi? Qancha pasti bor? Ya, aka. Ya 20 larga ham lekin zarar bo'ladi aka. Oshiga. Aytaman, 23 million so'm aka. Qancha zarar qilmaydi? Aytaman, 23 bo'lsa aka, bir nima chiqadi. 20 ga ham zarar qilaman deganmiz. Mana 20 ga ham zarar. Tep-tekisga berasizlarmi? Ya, endi 20 ga bu narsani bermaydi, Oybekjon. Tep-tekisga so'ra beradi. Ya. Sit qidirib so'rasang beradi. O'g'illar yaxshi ishlasa. Yan tagida kamerani baxshil aka o'g'lim. Yo'q, men qo'shmayman endi aka. Qo'lni siltalagin. Beravering. Ya. Yerdan uzilmasa hisob yo'q. Baxshil aka, 20 millionga bu narsani bermaydi Aka, akajon. siz bering, aksiya sizdan topaversinlar shu. Bo'ldi, 22,5 million Keyin so'm. siz ekasizlar aka. 22 million bering. Yo'q, unaqa pulimiz yo'q, Sardor. Bo'ldi, Sardor ham ha gap sinmasin. 22 million so'm akajon. 20 million so'm tekis. Ya aka, 20 hisob chiqmaydi aka. Qattiq urib qo'ying. Aka, Mana alamdan tars asanamdan savdo qilsalar. Berolmayman aka, 20 dan ziyod berolmayman. Ya. Aytaman, baxshil aka. Bir narsa chiroyli qilib aytaman aka, 22 million so'm bir narsa chiqadi akajon. Shahzod, narxni yengillatamiz uka. Aka, bitta gap narx. Narxni aytaymi? Na akajon. O'rtasini kesamiz, tamom ketaversin. Ya aka, Tamom, endi mard keling aka. Endi martga tamom yani. Aka, bitta narsa bir aka 23 qo'ysang ham ketadi bu narsa. Aka, siz 21 millionga bering shuni. Bering. Xalq maza qilsinmi aka? Baqirib yuborsin. Aka, 21 million so'm bor aka. Bitta narsa yana. Aka, ojon, oj dadalarimiz borlar aka. Bitta narsa 500 ming so'm ketdi, 20,5 million so'm aka. Shu kam bo'lsin doim qo'yir akajon. Baraka o'tsinlar aka. Sardor qo'shib ketdi. Ishqiboz aloqaga 20,5 chiqarasiz million so'm aka. aka, ulgurgan bo'lsin. 20 million 500 ming. 7 oylik akajon, 6 oylikka garantiya beraman, tarbiyalari hamma narsasi bo'lgan aka. Oyoq ko'tarmaydi bola aka. Sifati ham zo'r ekan. Shuni. Keyingisiga o'tamiz. Xo'sh, keyingi molimizdan ketaylik. Turuvlarga e'tibor qilsak. Mana aka. Mallashiydilar. Mallashiydilardan aka. Bosh bichimlari 42 ga Shuni akajon. 24 raqamlari. Umumiy go'zlar bo'ylari 25 aka, 2 sm kamroq bo'lsinlar aka, 23 ga bo'lsinlar. Tuqqanmi? Bo'ylari 1 metr Bir 25. tuqqani 2 ga bo'g'oz aka. Necha oylik? 5 oylik akajon. Yasha. 4 oylikka garantiya beraylik aka. Shu bir oyini kamaytamiz akajon. Aka, korpusni qarang aka. 4 oylik Nimada yo'q bo'g'oziga aka? garantiya beriladi. Aka, turishini qarang. Mana shu. Aka, tarbiyalari, nimalari bo'lgan, ma'lumotlari ham bo'lgan akajon. 10 ta 12 ta sut bergan ekan aka. Endi Hop, 15 tasi ketmaydi. yolg'on aka. Garantiya beramiz. Shunday, o'zi ham 4 tish aka. Xo'sh. Tishini ko'rdim o'zi aka. Aka ketdi yomon zo'r narsa aka, ideal aka. Keyingi ketib boramiz. Buni qarang. Nima deysan? Aka 25 million so'm beraman. O'zimdan ham qisibdan bu gapni eshitib, ha? Rasul aka. Aslan o'zara etdi. Ko'p so'rading deyapti. Sardorda olinadi ko'tarishadi. Shahzod, Akajon. 20 qulasin. Yo aka bu bitta narsa. Sen 4 oylik bo'g'oz bu. Aka, 4 oylik, 7 oylik emas. Puliga qarab. yo to'g'ri aka, endi Puliga qarab aytasiz buni. yo tushunaman akajon. Ayting qancha? Aka bitta narsa aytamiz, 23 million so'm ketdi akajon. Shahzod tik 20 million so'm. Yo akajon 20 gal aka. Akajon. Ha, mat. Shahzod, Labay aka. Assalomu alaykum emasmiz. Aka bitta narsa aytamiz. Aka hamma birov, hammasiga ishim yo'q aka, 20 millionga lekin hisobi chiqmaydi aka. 20 millionga. Akam o'g'li ketini bitta olingda. Bitta narsa aytaman keyin aka. Aka yana noto'g'ri tushunmasizlar mani. Bitta narsa aka, kecha mo'lla 21,5 million so'mga baraka berdim mo'lla. O'zimiz bitta shofirkondan yaxshi akaxonimizga berdim mo'lla. Endi aka mumkin tablar o'tirmadi, mumkin ha bilmayman. Men u narsadan xafa emasman aka. U narsadan xafa emasman aka. Aka 21,5 kerak yo'q. Ana shu mo'lla 21,5 qo'ysam aka ketadi-da. Bunday narsaga 21,5 kerak yo'q. 20,5 million so'm ulgurgan bo'lsin akajon. Tekis qilib beraver. Yo akajon, tekisalagan hisobim chiqmaydi aka. Tekis aka hisob kitob chiqmaydi akajon, to'g'risi. Aytamanki, 21,5 million so'mga. Portlasa portlab ketsin shuga. Bor ya. Ya. Aksiya aksiyada. Ma Sardor, ma. Man so'rayman o'zi, man so'rayman. Baxshul aka, Aksiyada bizni. Bitta moldan, man bu hamma molizdan demayman. shuni. Bitta moldan joyi kelsa masalan 10 ta mol bo'ladigan bo'lsa, orasidan bittasidan gap to'g'risi kecha bitta akamiz aytdi, yetimni haqqini so'rang, aka yetimni haqqini o'tib bersin deb aytyapti-da. Bu savob bu. Yetimni haqqini o'tib bering aka. Akajon, birov shu gapni tushunsin, baraka topsin akajon. 20 million 20 million so'm aka. Aka, ulgurgan olsin. Yana akamizga aytaman, xafa bo'lmasinlar. Nima shu unay bil, unay bil. Aka, men ko'p foydasiga balichik emas akajon. Aka, xalqimiz maza qilsin, Xudoga shukr aka, kecha ham bir 15 ta yaqinroq mol sotdim aka. Ko'p ham men bu narsalarning foydasiga balichik emas aka. Baraka topsinlar aka, shuni akajon. Yig'ilib daryo bo'ladi. Shuni aka, shu nima deydi, oltin ova duo deydi-ku. Shu xalqimiz maza qilsin, duo qilsinlar aka, baraka topsinlar aka. Akam o'g'li Ishqiboz qarang. aloqaga chiqaverasizlar akalar. Oling aka, faqatgina zo'rini oling. 20 million so'm aka. Mollarimiz hammasini ma'lumotini berdik akalar. Qandaydir ma'lumotlar qolib ketgan bo'lsa, ekraningizga telefon raqam qoldiriladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.